Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bemor kishiga istagan narsasini, taomini, ichimligini berish borasida va ba'zi holatlarda uning kasalligini kuchaytirib yuborishi mumkin bo'lgan taomlarni bermaslik yoki undan tiyilish borasida so'z yuritgan edik. Bugungi darsimizda bemorga o'simlik mahsulotlarini berish, vegetarian taomlar deyiladi rus tilida yoki umumiy tilda, o'sha vegetarian taomlarni berish borasida. Biz yuqorida hadisda Ummul Munzirdan kelgan hadisda men ularga ismaloq va no'xatdan iborat bo'lgan taom tayyorlab berar edim deganlarini keltirgan edik. Navbatdagi voqeani hikoya qilinsa Oisha radhiyallohu anhodan keltiriladi. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Sahobalardan biror kishi o'zini yomon his qilib qolsa, Alloh ulardan, oilasidan, barcha sahobalardan rozi bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga suyuq taom tayyorlashni buyurardilar va bemorga shu suyuq taomni ichishga buyurardilar. U zot tez-tez takrorlar edilarki, bunday taom insonning bemor insonning ichki a'zolarini tinchlantiradi va umumiy holatini yengillashtiradi. Kasallikni, holsizlikni xuddi yuzdan changni ketkazadi dedilar. Ushbu hadis Imom Termiziy rahimahullohdan kelgan. Ushbu hikoya qilingan hadisdagi o'zlarini yomon his qilardilar degan so'z odatda isitmasi chiqar edi yoki isitma bilan kasallangan edi degan ma'noni anglatardi. Va bu yerdagi suyuq taom odatda bug'doy, uni, un, suv va yog'dan iborat bo'lgan taom edi deydilar. Xuddi shunday taom odatda bemorning ichki a'zolarini tinchlantiradi. Boshqacha qilib aytganda, ularni mustahkamlaydi, himoya qiladi, og'riqlarni ichki a'zolardan ketkazadi. Shuningdek, Oisha radhiyallohu anho dan bir boshqa voqea keltiriladi. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birortaning o'zining taomini yeyishdini rad etayotganini ko'rsalar, aytardilarki, bu kishiga o'sha suyuq taomni tayyorlab beringlar, ichsin, beringlar der edilar. Shuningdek, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytardilarki, ushbu suyuq taom bemor insonning ichini to'ldiradi va azoblardan qutqaradi, ketkizadi der edilar. Ushbu hadisni Imom Buxoriy rahimahullohdan keltirilgan. E'tibor beringlar dedi muallif, bu yerda suyuq taom deyilganda odatda undan va turli kepaklardan tayyorlangan edi va uni odatda asal bilan biroz shirinlantirilgan edi. Ya'ni bunga un, kepaklar aralashtirilgan hamda asal qo'shilgan, biroz shirin ta'm berilgan. Uni odatda talabina deb nomlashardi. Ushbu so'zdagi labin, laban yoki bu sut edi. Talabina deb rus tilida kelgan, bu bizda talbina degan mahsulot. Mana shu sababdan ushbu suyuq taom o'zida bir oqimtir rangga ega bo'lardi, xuddi sutga o'xshardi. Shu jihatdan uni nomi o'sha talbina, labin degan so'z sutdan kelib chiqqan bo'lardi. Aslida buni ichida demak sut bo'lmaydi, ichida mana aytdik un, yog' va suvdan iborat. Shunday bo'lsa-da rangi sutdek bo'lgani uchun nomi shunaqa talbina deb nomlangan ekan. Ushbu juda to'yimli taom bemorga ancha yengillik beradi
keltiradi dedi muallif. Ba'zilar aytishadiki, u biroz yengil bo'shashtiruvchi, ich suruvchi hisoblanadi deyishadi. Boshqalari esa uni qabziyatga sababchi deyishadi. Shunday qilib, albatta, og'riq va azoblar bemorning mizojini sovuqlatib yuboradi. Ya'ni bemorning sovuqligini oshirib yuboradi va ichki a'zolardagi bemorning kuchini susaytirib qo'yadi. Ushbu taom esa, ya'ni talbina, ichki quvvatni ushlab turadi va mizojni qizdiradi. Ichki a'zolar bu yerda yurak va oshqozon, yurak yoki oshqozonni anglatadi bu holatda, dedi muallif. Oysha radhiyallohu anha o'zlari aytib beradilar, bir qancha holatlarda u kishi o'zlariga sutli taom tayyorlab berishini so'rardilar. Va aytadilarki, u sutli taom ta'mi yoqimsiz, biroq shunga qaramasdan juda foydali. Hadisda shunday bir eslatma borki, Oysha radhiyallohu anha bu taomni o'zlarining bemorlariga tayyorlardilar. Buni Imom Buxoriy rahimahulloh keltiradilar. U kishi yoqimsiz deganda odatda uning ta'mi bemorlariga yoqmasligini aytardilar va uni bemorlar yeyishdan rad etishardi. Shunga qaramasdan ularni taomlanishga taklif qilinardi. Ya'ni balki bu yerda inson o'sha kasallik vaqtida ba'zi holatlarda bilamiz, tam bilish sezgilarimiz ham o'zgaradi, balki o'shalarga yoqimsiz ko'ringandir. Nima bo'lganda ham bu narsani sezgan Oysha onamiz ushbu sutli taomni yoqimsiz deb ta'riflamoqdalar, lekin foydali deb ularga ichirmoqdalar. Ushbu asar muallifi aytadilarki, agar sen ushbu taom, ya'ni suyuq taom foydalimi yo'qmi ekanligini bilmoqchi bo'lsang, unda sen suv va kepakning aralashmasi tufayli qay darajada foyda bo'lishi haqida o'ylab ko'rgin deydi. Bilib qo'ygin deydi. Ushbu taomning, suyuq taomning kuchi, hayot kuchi tanaga kirgani zahoti yo'q, birdaniga tarqaladi va insonga quvvat beradi. Ayniqsa uni issiq holatda iste'mol qilinsa. Shunda uning foydasi tana uchun yana ham ko'proq bo'ladi. Uni yana ham tetiklashtiradi va hayotiy bir quvvatlarni kuchaytirib beradi, dedi. Mana bu yerda hozir shu bilan ushbu mavzuni yakunlamoqdalar muallif. Bu yerda bilmoqdamizki, ushbu demak o'simliklardan bo'lgan suyuq taom, bu yerda mana bug'doy, kepak va suv, yog'lardan iborat bo'lgan taom insonga tezgina quvvat beruvchi sifatida foydalidir. Mana bizlarda bilamiz, bu yerda izoh uchun aytish kerak, atala degan taom bor, atala. O'sha undi qozonda aylantirib suv qo'shib tayyorlanadi. Ayniqsa homiladorlarga, tug'ruqdan keyingi va boshqa bemor holatdagilarga yengil hazm bo'luvchi, lekin bir vaqtning o'zida ancha quvvat beruvchi mikroelement, vitaminlarga boy bo'lgan mahsulotlar tavsiya etiladi. Mana shu narsa bejizga emas ekan. Bizning urf-odatlarimizda ham shu narsa kirib kelgan. Agar bir fikrlab ko'rsak, aytdikki, bemor kishining tanasi juda ojiz bo'lib qoladi. U ishtahasining pasayishi uning o'sha kasallik bilan kurashayotganda asosiy quvvat o'shanga sarflanishi uchundir. Agar bemor kuchli taomlarni yeyorsa, kuchli deganda hazmi qiyin bo'lgan taomlarni yesa, unda asosan uni hazm qilishga quvvat sarflanadi. Shuning uchun bemor uchun albatta yengil hazm bo'luvchi, quvvat beruvchi taomlar berish afzalroq bo'ladi. Shu bilan birga aytishimiz kerakki, ba'zilar umuman bemor bo'lmagan holatda ham ko'proq shu vegetarian taomlarini iste'mol qiladi va bu narsani to'g'ri deb hisoblashadi. Vegetarianistlar bor, bilamiz. Ular o'zlari aytishadiki, insonga ko'plar, endi hammasi emasdir,
aytishadiki insonga bu hayvon mahsulotlariga ehtiyoji yo'q. Tabiatda mana shu o'simliklarni iste'mol qilishni o'zi kifoya qiladi. Hamma narsaga bizga ta'minlanishi yetarli deydi. Boshqalari esa aytishadiki, biz tabiatdagi jonzotlarni demak, ularga zulm qilayotgan bo'lamiz, ularni so'yib iste'mol qilsak. Ba'zi vegetarianlar bizning misol uchun qo'yni so'yib iste'mol qilishimiz yoki tovuqni iste'mol qilishimizni bir zulm deb ko'rishadi. Vahshiylik deb qarashadi. Albatta, hamma narsaning o'zining chegarasi bor. Biz Alloh taolo bizga mana shu barcha jonzotlarni bizning foydamiz uchun yaratgandir va bunda go'zal, demak, tarzda so'yishda unga azor yetkazmay so'yishni islom buyuradi. Shuning uchun bu hayvonlarga azor bermasdan so'yishlik lozim bo'ladi va bunda karohiyat yo'q deyiladi. Endi go'shtli taomlar siz o'zi yashasa bo'ladimi degan savolga oldin ham darslarda aytuvdik. Mana ba'zi sahobalar bir oy davomida hech qanday hayvon mahsulotlarini iste'mol qilishmagan. Demak, hayvon mahsulotisiz ham yashasa bo'ladi. Qaysi bir darajada mahsulotlarda, o'simlik mahsulotlarida yetarlicha mikroelement, vitamin, aminokislotalar bo'lishi mumkin. Lekin shunday bo'lsa-da almashtirib bo'lmaydigan aminokislotalar borki, ularni biz odatda hayvon mahsulotlaridan olamiz. Shuning uchun har bir narsaning o'z o'rni bor deymiz. Kerakli o'rinda organizm talab qilayotgan bo'lsa, hayvon mahsulotlarini iste'mol qilish kerak. Agar organizm uchun yoqimsiz bo'lsa, o'shandan biroz muddat voz kechib turish kerak. O'simlik mahsulotlari bilan kifoyalanish kerak. Ayniqsa yoshi keksa bo'lganlarda, keksa yoshdagilarda kamroq hayvon mahsulotlarini, ayniqsa yog'larni iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Aksincha ko'proq o'simlik mahsulotlarini iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Aterosklerozni oldini olish uchun va boshqa kasalliklarni oldini olish uchun mana shunaqa vegetarian mahsulotlar afzal hisoblanadi. Mana shu fikr mulohazalarimiz edi bu borada. Alloh taolo xayrli qilsin. Biz mana aytdik oldingi darslarda bizning taomimiz, yegan mahsulotimiz biz uchun dori bo'lish kerak, davo bo'lish kerak. Shuning uchun ba'zi giyohlarni o'zini iste'mol qilish bilan bemorni o'sha to'g'ri yo'lga chiqarish, kasallikdan chiqarib to'g'ri yo'lga solish va organizm kuchga ega bo'lgandan so'ng keyin o'zi yana o'z maromiga tushadi. Shunday bo'lsa-da o'zining mizojini bilgan holatda, taomlarini mizojini bilgan holatda aqlli ravishda o'zini ehtiyot qilib taomlansa, umri uzoq va dardi kamroq bo'ladi inshaalloh. Keyingi darsimizda bemorga ko'rsatiladigan kichik ba'zi xizmatlar, ya'ni tibbiy xizmatlar borasida bo'ladi inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, muvaffaqiyatlar bo'lsa Allohdan deymiz. Keyingi darsda g'oyibona ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.